Bo'ldi, bo'ldi, ketdi. Sirdimi hammasi? Ha, zo'r, zo'r, zo'r. Siqqan bo'lsa, pulni berasiz. Uf, isib ketdi. Telefon topguncha aka. Bonusni olavering. Ha, bo'ldi, ishga. 50 mingtalik bor ekanmi ichida? Yo, moyka, moyka. Moyka, moyka. 10 mingtalik ham turibdi. 50 ming so'm pul. Aka, uni televizor yorug'i jicha yaxshi pulni ko'rsatmayapti lekin. Bunday ishlaydi. Yo, yo, yorug'i yaxshi ko'rsatmayapti aka. Yaqin, yaqin keling. Bu yog'ini qiling. Ana 50 mingtalik o'zi pul. Haqiqiy pul. Ha, ha. Haqiqiy pul 50 mingta. Ha. Endi 1000 so'mlikdan 10 mingtalik bormi? 10 mingtalik akamizga qaratasiz fonarni. 50 ming mana pul qaytdi. Olinyapti. Ko'rib turibsizlar, ko'rib turganingizdek 10 ming so'm pul kelyapti. Qo'l eshitma yo'q, qo'l eshitma yo'q. Oldik, pul chaqirdik. 10 ming so'm pul. Ko'rib turganingizdek. Keldi, mana tushdi 10 mingtalik. 1, 2, 3, 4, 5. Akamizga olib boramiz. Mo hali bakal tushib qolmasin. Siz deysiz aka. Yo'q. Yo'q bo'lishi mumkin emas. Akamiz uqladi. Siz Xudo xohlasa mana. Chiqyapti. Ko'rib turganingizdek 10 ming. O'chiramiz.